Assalomu alaykum, Qo'qon sadosi radiosining muxlislari. Bugungi ralli poygalarimiz Qo'qon perevalida, Qamchiq davonida bo'lib o'tadi. 2014-yil Spark avtomashinasi hamda 2006-yil Nexia 1 avtorusumi bilan ajoyib bellashuvni guvohi bo'lasiz. Eslatib o'tamiz, bizning homiyimiz Mansuro avto ehtiyoj qismlar do'koni. Ishonchli tanlov. Akmal Patirdan non olaylik. Ko'zingga o'qdek ko'r, shab ko'r, 4-chi marta yamaga tushyapsan. Xavotirma, amarsiz atirda Mansuro olganman, ishonchli. Ha, unda yana bir marta tusha qol. Ey go'zal berdim, savol isming na deb indamadim. Ados, yashang, yashang. Ortingdan boqdim qiyo, hatto yashang, yashang, yashang. Chaqali postiga xush kelibsiz. Urafchu. Ya, bu tezlikni daroga yillarga sotmasak bo'lmaydi. Qo'qon shahar tug'ruqxonasi. Yonib ketaman deydi, yo, ketkizgani rahmat, rahmat birodar. Poygadan voz kechib tug'ruqxonaga vaqtida yetkizgani uchun rahmat. Umid qilamanki, yo'llar radarlarga tushmadik, lekin mashinani tortishga gap yo'q. Rahmat menga emas, Mansuro brendiga aytgan.